Kelin tanlashda juda xushyor bo'linglar, hurmatli ukalar. Ko'rib turibsizlar, internetda qizil bayroqman deb e'lon qilayotgan opa-singillarimiz ko'rinib qolishyapti, chiqishyapti. Mana shundaylarga yo'liqib qolishidan Xudo saqlasin, to'g'risi bor. Milliy urf-odatlar, qadriyatlar, an'analar asrlar davomida shakllanib kelgan bizni o'zimizni juda ham go'zal oila institutlarimiz bor. Shunchaki bu hamma qadriyatlarga tupurib qo'yib, bir oila muqaddasligini bilmaydigan xalqlardan, insonlardan o'rnak ibrat olib turib, men qizil bayroqman deb kelishyapti. Ishoninglar, bunday ayollar bilan biz qo'sha qarib bir baxtli, saodatli, uvali juvali bo'lib keta olmaymiz. Ego ustiga-da, ya'ni faqatgina xudbinlik ustiga quriladigan oila bo'ladi. Siz uni ertaga hech qanaqasiga rozi qila olmaysiz. Egovlaveradi, itoat qilishni bilmaydi va umuman boru faqat ajrashishdan iborat bo'ladi. Men hech ham tavsiya qilmagan bo'lardim. Iltimos, qizil bayroqman deganlardan shunday qochinglar boru.